Так, bizning yanagi G'allaorol Qo'ytash Yangiqishloq avtomobil yo'limiz 4R 42 M 39 uzunligi 52 kilometr tashkil qiladi. Mana shu yo'limiz, o'zlaringiz ham ko'rgansizlar, yangi videoga olishda umuman bir 35 yildan beri ta'mirlangan yo'q. Ta'mirlangan yo'q. Men aniq bilaman, mustaqillik davrida umuman ta'mirlanmadi. Faqat turpoq to'kib chiqiladi, yangi lopatka bilan oladi, turpoq tashlaydi. Yomg'ir yoqqandan u turpoq chiqib ketadi. Yana shu holat. Qanchadan beri murojaat qilib kelyapsizlar mana? Men murojaatni buni 2018 Obod qishloqqa Qo'ytash tushdi. Qo'ytash Obod qishloq dasturiga tushgandan murojaatni boshlaganman. Bu masalada men respublikaga ham chiqqanman, prezidentga ham yozganman, yo'l qo'mita raislariga ham yozganman, hammasiga yozganman. Javob xatida menga javob xatlari kelgan. Kiritganmiz, dasturga kiritamiz. Keyingi 5 yillikda degan. Lekin 5 yillikda qachon 25-yildan to 30-yilga davom oraliqda 5 yil. Lekin borgan sayin yo'llar qattarib rasvolashib boryapti. Umuman yurib bo'lmaydi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yurib bo'lmaydi. Mana shunga yordam beringizlar. Mana o'zlaringiz ko'rdilaringiz, videoga oldilaringiz yo'lning ahvolini, holatini. O'sha yo'lni endi bir ko'ring, qanday bo'ladi? Shu mumkinmi? Bizni yo'lni buzatadilar o'zi shu katta mashina. Endi shunday bo'lgandan keyin ataginam xalqni ham salgina o'ylash kerak. Prezidentimiz, "Ey, hokimsan, kimsan, xalqqa xizmat qil. Xalq seni uchun emas" degan gaplari bor. Xudoga shukur shunday ekan, endi xalqimizning bir yengilligi uchun bo'lsa ham mehmon bir kelib ketmay ketolmay qoladi, yo bo'lmasa kelishga kelmay qo'yadi. Ikkinchi, to'g'risida mehmon chaqirishga ham uyalib qoldim. Endi turizm zonasi bor. Bizga bu yerga kelib turib dam olish niyatlari bor. Ular ham bir marta ko'radi, tag'in ikkinchi kelmaydi. Qanday bu rivojlanish mumkin agar buncha bir-birimizni qo'llamasa, yo'limizni tuzatmasa? Asosiy maqsadimiz xalqqa sal bo'lsa ham yengillik qilinglar, baraka topinglar. Bu kunlar ham o'tib ketadi lekin. Ha. Kimdir bir yaxshi hokim kelib turib shu qilar. Tarixda qolib ketadi. Aman aman zamondan beri endi. O'rgatibni qo'yavering endi. Men esim tanigandan beri o'rgatib yo'liga remont bo'lmagan. Boshqa odamlar bor, boylari bor, misol uchun pul beradi, ovoz sotib olyapti, burilib ketib qolyapti. Nechta men sovxoz qishloqlarga boryapman. Tashlandiq bitta qishloqlar asfalt bo'lyapti. Nima deganda byudjetdan yutib oladigan boylari bor. A bizda yo'q u narsa. Xalq o'zi pensiya bilan kun ko'rsa bu yerda. Ishlab chiqarish korxona yo'q. Yoshlarning hammasi daydib yuribdi. Bechora bolalarini. Shuning orqasidan janjal uylarda bo'lyapti. Kelin norozi, eri chetda ishlaydi. A bola chaqani boqish kerak. Hamma bilan mana shu byudjet deb chiqargan o'yinlarning sababi ham bor bunda. Qolaversa mana yo'limizni buzayotgan bitta shu katta mashina. Iltimos, yoki bo'lmasa bir vaqtlar bo'ldi, xalq chiqib yo'lda zavod qilib. Yon boshidan bitta yo'l qilamiz, katta mashinalar uchun degan edi. Shu narsa ham qolib ketdi, qilinmadi. O'sha gap yopiliq qozon bo'yicha yopilib qoldi. A yo'l lekin battar bo'layapti. Rifat hokim bo'lganda bu yerda bir 5 kilometrni yo'lni qildi. Shu ham buzilib tashladi уже. Katta mashina. Tomchidan, ha, tomchidan mana havuz buloqqa yetib yetmasdan tugagan yo'l. Qanday bir havas qilayotgan bir yo'l paydo bo'ldi. U yamaganda ham birinchi navbatda g'allarildan boshlaydi. Bu nima degan gap? Bizdan boshlasin, yamash bo'yicha. Keyin yamashga kelganda turpoq bilan ya bo'lmasa shag'al bilan u yamash bo'lmaydi. O'zlaringiz zamonaviy kinolarni ko'rib turibsiz. Yevropalarning asfalt yo'llarini qanday yamashlarini ko'rib turibsiz. Shuning ey, bilmayman endi bizlardagi qanday. Qisqa o'zbekcha qilib turib ketamiz. Temir haligi yo'l haligilar ishchilar ham keladi. Na moylash bor, na uni tozalash bor. Shuni ustiga chuqurga asfalt tashlaydi, bosib o'tib ketadi. A u ertaga bitta issiq bo'lgandan keyin ko'tarib ko'chib ketadi-ku, foydasi yo'q. Shuning uchun капитальный remont qilish kerak. Iltimos, qo'llaringizdan kelsa yordam beringizlar. Iloyim shu bola chaqalarimizning duolarini olib yuraylik. Bu yo'l davlat malikiga ahamiyatiga ega malik yo'ldanib, bu yo'l bir nechta hatto Samarqand viloyati bilan Forish tumani bilan bog'laydigan yo'llar. Bu yer центральный desa ham bo'ladi endi, markaziy yo'l desa ham. Shu mana shu 52 kilometr yo'l mana shu ta'mirga muhtoj. Bu yoqdan Forishdan kelib turib, Forish tumani to'liq bo'lgan ta'mir, bizning mana shu yer qolgan. Forishga ulanadigan joy. Mana shu yo'lga e'tibor berib, O'rtada nechta hozir o'sha 52 kilometr nechta qishloq bor hozir? Bu yerda qishloq endi sanaydigan bo'lsak, misol uchun mana G'allaroldan bu yergacha sanab keldilaringiz. Bu yerda Savruk, O'gat, Chorvoq, keyin nariyog'i Ko'sa, bu yog'i Samarqandga qarab Umumiy qancha aholi bo'lishi mumkin mana shu hozir sanayotgan qishloqlarning taxminan? Qo'ytoshning o'zining o'zida 7 mingga yaqin aholi bor. Bitta shu Qo'ytoshning yerda o'zida. o'zida. Endi qolgan qishloqlarni hisoblab turib, har qaysisidan mingtadan hisoblaganingizda 15 mingdan ziyod aholi borda, misol uchun. Keyin bu o'sha центральный yo'l. Davlat ahamiyatiga malik yo'l. Bu yo'lda bizlar bu masalada bizlar ko'p joyga murojaat qildik. Hammasi qilamiz, qilamiz deydi. Mana shunda amaliy yordam berishadi. 2018 yildan beri demak murojaat Ha, qilib kelasizlar. 2018 yilda G'allarol tumani obod qishloq dasturiga chiqqandan keyin, G'allarol ham obod qishloq dasturiga tushgandan keyin men shaxsan o'zim hokimning oldiga kirganman. Bu ikki oradagi yo'l bo'ladimi, yo'q, albatta bo'ladi bu yo'l dedi. Nimani shu ham 2018 bo'lsa, hozir bu yer 25. 7 yil o'tib ketdimi? 8 yil o'tib boryapti. Lekin yo'l hatto ta'mirlanmadi ham. Nafaqat haligi qilinishi, ta'mirlanmadi.